O'zi живой nima. Ketdimi? Anaqa qiling, ozroq qilib yuboring. Bu haligi betlarimgacha haligi tikanli kaktusni bilasizlarmi? Kaktusni bilasizlarmi? Shunaqa betinglarga kaktus sanchib qo'yganga o'xshaydi ekan. Sanchilyapti bo'lsa. Ha. Haliyammi? Ha, sanchilyapti haligi. Ignaga oyog'ingiz kirib ketganda hamma tomonlarini zaharcha bo'lib sanchilib olgan ekan. Yo'q, o'sha igna kirganga o'xshaydi ekan. Ko'z atrofiga tegmaymiz. Endi o'zingizni ощущение ngizni, nimani his qildingiz, ta'riflab bering. Meni yuzimmi? Yalang tutib yurganda mana bu oyog'ingizga zarracha tikanlar kirib ketadi-ku, ana shuni og'riq beradi-yu. Xuddi shunaqa. Keyin haligi anaqa asalari chaqqanda ching ching ching. Xuddi shunaqa bo'lyapti hozir endi chaqqan holatdan yo'qolib ketib, Yo'qoldi. Kuygan holat bor, insonda quyoshda kuysa badanlari achishadi-yu, qizarib. Xuddi shunaqa yuzim g'ijirlab achishyapti. Lekin nafas olyaptimi? Kislorod kirayotgani bilinyaptimi? Shabada beryapti. Yuzini qanaqa yaltirashini qarang.